Bu galgi yig'inda Taliban siyosatiga muxolifat bildirib kelayotgan, hozir xorijda istiqomat qiluvchi 60 dan ortiq siyosatchilar va hizblar vakillari ishtirok etishgan. Shuningdek, hozir Afg'onistonda harbiy Talibonga qarshi jabha ochgan milliy muqovimat jabhasi boshlig'i Ahmad Mas'ud ham bu yig'inda ishtirok etgan. Yig'inning asosi mavzulari esa shu Talibonga qanday qilib shu siyosiy va harbiy kuchni kuchlantirish. Buni endi oldinroq shu milliy muqovimat jabhasining shu tashqi aloqalar mas'uli, shuningdek boshqa mas'ullari o'z Twitter sahifasida fikr bildirib, bu asosiy masala uchun u yerdan ochiqlama berganlar. Birinchisi, mana shu Talibonga muxolif bo'lgan siyosatchilar orasidagi muxolifatlarni kamaytirish, ularni bir fikrga keltirish. Bu tashqarida bo'lgan siyosatchilarning shunday yig'inlarni o'tkazib va bu o'z fikrlarini xalqaro tashkilotlarga yetkazib va Talibonga siyosiy bosimni ham ko'proq kuchaytirish. Harchand bu kabi yig'inlarda misol ba'zi bir tahlilchilar shakka shubha bilan qarayaptir, go'yoki bu natija bermayaptir, mana 4-chi marta shunday yig'in bo'lib o'tayaptir. Lekin bu yig'inda ishtirok etganlar buning o'zi mana shunday buyonada mana shunday yig'inni o'tkazish katta bir muvaffaqiyat deyaptir. Keyin bu yerda dunyoning turli burchaklarida Taliban qudratga kelgandan keyin Afg'onistonni tark etib hozir bu yerda kelib ishtirok etganini o'zi katta bir muvaffaqiyat deyaptir. Endi albattaki mana Doha yig'iniga sanoqli kunlar qolganda bu yig'inni o'tkazishi va alohida o'ziga xos ahamiyati bor degan fikrlar ham bildirilayaptir. Albatta yig'in so'ngida bular bir kelishuv sodir etib o'z talablarini dunyo jamoatchiligi va boshqa Afg'oniston siyosatiga daxil bo'lgan dunyo mamlakatlariga yuborishlari mumkin. Albatta siz ham bu xususdagi fikr-mulohizalaringizni kommentda yozib qoldiring.